Bundan roparosa 76 yil avval, ya'ni 1945-yil insoniyat tarixidagi 2-chi jahon urushi yakunlangandan so'ng dunyoning 50 mamlakati vakillari San-Fransiskoda o'tkazilgan konferensiyada to'planishdi. Yig'ilishning maqsadi butun dunyoda tinchlik va osoyishtalikni o'rnatish, xavfsizlikni ta'minlash va dunyo mamlakatlari o'rtasida o'zaro hamkorlikni rivojlantirish uchun xalqaro tashkilot, ya'ni Birlashgan Millatlar tashkilotini tuzish bo'lgan. O'sha yilning oktyabr oyidan BMT rasmiy ravishda o'z faoliyatini boshlagan. 1948-yildan boshlab esa 24-oktyabr sanasi Birlashgan Millatlar tashkilot kuni sifatida nishonlay boshlangan. Avvaliga dunyoning 50 mamlakati BMT nizomiga imzo chekkan bo'lsa, bugungi kunga kelib ushbu tashkilotga a'zo davlatlar soni 193 taga yetdi. Tabiiyki, ular orasida O'zbekiston ham bor. Yangi mustaqil davlat sifatida respublikamiz 1992-yil 2-mart kuni ushbu tashkilotga a'zo bo'ldi va 1993-yil BMTning O'zbekistondagi rasmiy vakolatxonasi o'z ishini boshladi. O'sha paytda O'zbekiston hududida 2-3 ta BMTning turli xil agentliklari faoliyat yuritib kelgan. Mana hozir deyarli 29 yil o'tgandan so'ng, hozirgi kunda O'zbekistonda 25 ta turli xil BMTning agentliklari, dasturlari, jamg'armalari faoliyat yuritib borishadi. Bizning asosiy faoliyatimiz 3 ta yo'nalishdan iborat. Hozirgi kunda bu birinchisi samarali davlat boshqaruvi. Ikkinchisi bu salomatlik, farovonlik, inklyuziv rivojlanish va iqtisodiy taraqqiyot va 3-chi yo'nalishimiz bu iqlim o'zgarishi va iqlim o'zgarishining ta'sirini oldin olish, ya'ni chora va tadbirlar. Mana shu 3 ta asosiy yo'nalishimiz bitta katta dastur ichiga kirib ketadi. Bu BMTning O'zbekistondagi tizimining 5 yillikka mo'ljallangan dasturi, ya'ni 2021-yil va 2025-yillarga mo'ljallangan dastur. Bu dastur o'tgan yil O'zbekiston hukumati va BMTning O'zbekistondagi tizimi bilan birgalikda ishlab chiqilgan va bunga qo'l qo'yilgan. BMT o'zining faoliyatini O'zbekistonda deyarli barcha viloyatlarda olib boradi va agar biz loyihalar haqida gapiradigan bo'lsak, asosiy loyihalar va katta dasturlar o'sha Orol bo'yi mintaqasiga qaratilgan. Bilamiz, o'sha Orol fojiasi, u yerda bo'layotgan ekologik holat, aholining turmush darajasini ko'tarish maqsadida biz BMTning bir nechta agentliklari, shu borada BMT taraqqiyot dasturi, UNICEF bolalar jamg'armasi, aholishunoslik jamg'armasi, UNESCO jamg'armalari o'sha yerda o'zini faoliyatini olib borishadi va asosiy urg'u yoshlarga, ya'ni ishsiz bo'lgan yoshlarni tadbirkorlik ko'nikmalarini oshirish, ayollarni ishga jalb qilish, ularni o'sha turli xil treninglarga jalb qilish. Bundan tashqari biz o'sha aholini toza ichimlik suviga bo'lgan talabni qoniqtirish maqsadida ham o'sha Orol bo'yi mintaqasida bir necha loyihalarni amalga oshiramiz. O'tgan yili o'sha pandemiya davrida ham BMT tizimi juda ham faol o'zini faoliyatini davom ettirdi va masalan, agar raqamlarga ahamiyat beradigan bo'lsak, o'sha pandemiya davrida 31 mingga yaqin o'sha ijtimoiy muhofazaga muhtoj bo'lgan insonlarga yordam ko'rsatilgan, turli xil yordamlar. Bu yerda o'sha oziq-ovqat mahsulotlarini yetkazib berish, dori-darmonlarni yetkazib berish, ularni masalan salomatligiga bo'lgan o'sha e'tiborni kuchaytirish maqsadida va shu borada o'sha yoshlar bilan ham ishlangan, shu borada o'sha mahallalarda ishsiz yurgan ayollarga ham e'tiborni kuchaytirganmiz va mana 400ga yaqin ayollar va yoshlar o'tgan yili o'sha bizning bevosita yordamimiz orqali ish bilan ta'minlangan, ya'ni ularga o'sha grant asosida beg'araz yordam berilgan. Ular o'sha uskunalar sotib olgan va o'zining tadbirkorlik faoliyatini boshlashgan. Darvoqa o'tgan yili pandemiya davri BMTning 75 yilligiga to'g'ri keldi. Shu munosabat bilan 2020-yil 21-sentyabr kuni Birlashgan Millatlar tashkilotiga a'zo mamlakatlar ishtirokida yuqori darajadagi tadbir bo'lib o'tdi. Unda qatnashgan davlatlar vakillari butun dunyo xalqlari boshiga kelayotgan muammolar bir-biri bilan uzviy bog'liq ekanligi va ularni faqatgina birdamlik yo'li bilan yengib o'tish mumkinligini tasdiqlashdi. Bu sana juda muhim. Sababi aynan shu kuni biz Birlashgan Millatlar tashkiloti butun dunyoga targ'ib qilayotgan masala va vazifalarga qo'shimcha e'tibor qaratishimiz mumkin. Albatta, O'zbekiston ham bundan mustasno emas. Biz har yili Birlashgan Millatlar tashkilotining tashkil topgan kunini nishonlaymiz. O'tgan yili katta tadbir bo'lgan edi. Biz odatda bu kunni davlat tashkilotlari bilan nishonlaymiz. Bu yil yangilik sifatida ushbu bayramni Xalqaro Westminster universiteti tashabbusi bilan yoshlar ishtirokida o'tkazishga qaror qildik.
Chunki bilasiz yoshlar bu o'ziga xos kuch. Xabaringiz bor, barqaror rivojlanish yo'lidagi maqsadlar global darajada qabul qilingan va biz 2030-yilgacha amalga oshirishimiz kerak bo'lgan ulkan vazifalarni o'z oldimizga qo'yganmiz. Yoshlar ishtiroksiz bu vazifalarni bajarishimiz imkonsiz, ayniqsa O'zbekistonda. Bu yerda 30 yoshdan kichik bo'lganlar soni aholining 60%ini tashkil etadi. Tasavvur qilyapsizmi? Bu qanaqa kuch? Biz Birlashgan Millatlar Tashkiloti tomonidan qo'yilgan vazifalarni faqatgina yoshlar bilan birgalikda amalga oshira olamiz. Shu kuni Xalqaro Westminster universiteti talabalari O'zbekiston Respublikasining barqaror rivojlanish sohasidagi milliy maqsadlari va vazifalarini taqdim etishdi. The aim of this amazing event to reaffirm joint commitments to advance the implementation of the sustainable development goals among youth of Uzbekistan. 2015-yilda global tarzda omma e'tiboriga havola etilgan BMTning ushbu dasturi turli sohalarga oid 17 ta yo'nalishni o'z ichiga olgan. Birlashgan Millatlar Tashkiloti bu o'sha dunyodagi barcha muammolarni birgalikda hal qilish uchun tuzilgan. Organizatsiya Объединённых Наций даёт огромные возможности, в частности для студентов. Есть организация MUN, Model United Nations. Это организация Объединённых Наций только для молодёжи. То есть она даёт возможность стажироваться, даёт возможность путешествовать, открывает огромные горизонты. Сегодня мы продвигаем 17 направлений, по которым, если сидеть, мы в будущем можем сделать нашу жизнь лучше, жизнь наших детей и будущего поколения. Это простые вещи, это экология, это безопасные дороги, партнерство в целях устойчивого развития. Направление, которое сегодня представляет моя команда, это устойчивые города и населенные пункты. Основной целью нашего направления является обеспечить всем людям Узбекистана равные возможности для проживания. Это касается не только жития, но и транспортации, обеспечения зоны отдыха для людей, места для обучения. I'm glad to have the students actually. Men Xalqaro Westminster universiteti talabalarining qanchalik faol ekanliklarini ko'rib, xursand bo'ldim. Bugun ular bizga barqaror rivojlanish tizimi haqida so'zlab berishdi. Bu borada o'z fikrlarini bayon etishdi. Shuningdek, biz ham yoshlarning nimalarga qodir ekanliklari haqida ular bilan fikr almashdik. O'zbekiston yoshlarining o'zgarishlar yaratishiga nihoyatda katta imkoniyati borligiga amin bo'ldik. Bugun o'zining 76 yilligini nishonlayotgan Birlashgan Millatlar Tashkiloti barqaror rivojlanish jarayonida hech kim e'tibordan chetda qolmaydi. G'oyasi asosida o'z faoliyatini olib bormoqda. Bu borada ayniqsa gender tengligini ta'minlash, yoshlarning innovatsion g'oyalarini qo'llab-quvvatlash hamda nogironligi bor insonlarning jamiyatdagi o'rnini oshirish masalalariga alohida e'tibor qaratish ko'zda tutilgan.